O'zbekiston xalq artisti, teatr rejissyori Bahodir Yo'ldoshev olamdan o'tdi. Bahodir Yo'ldoshev 1945-yilda Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahrida san'atkorlar oilasida tavallud topgan. Bahodir Yo'ldoshev 1984-yildan boshlab Abror Hidoyatov nomli O'zbek davlat drama teatrida badiiy rahbar sifatida faoliyatini davom ettirgan. Bu teatrda u Maysaraning ishi, Farmon bibi arazlaydi, Paranja sirlari, Qora qamar, Notra begim, Ipak yo'li kabi asarlarni sahnalashtirgan. Bahodir Yo'ldoshev oila a'zolariga sabr qanoat tilab qolamiz.